Vilkins, sen Karen Beverlini o'z jufting etib qabul qilasanmi? Iha! Tabriklayman. Endi sizlar er va pichoqsizlar. To'xtang, guvohni kim zaharladi? Boni, senga sovg'a keldi. Voy, rahmat, rahmat. Salom, men Lili Padman. Kel o'ynaymiz. Nima? Tanlov yanami? Boni, ekran vaqting tugadi. Hop. Gaplashib olamiz, device. Iltimos, Lili deb chaqir. Men va o'yinchoqlar Boniga yangi do'stlarni orttirish uchun butun yoz harakat qildik. Sen esa hammasini buzding. Bizni eshitmayapsan ham. Men har doim eshitaman. Mana qara. Men va o'yinchoqlar Boniga yangi do'stlarni orttirish uchun Endi ispanchada. Nima? Shkafning orqasidagi joy meniki. Vuji. Jessi, aloqadaman. O'yinchoqlar uchun qiyin kun rostdan ham keldimi? Tashlangan o'yinchoqlar juda ko'p. Biz tamommiz. Elektronika bizni ham uyimizni egalladi. Men bilmayman, Jessi. O'yinchoqlar vaqt o'tkazish uchun. Elektronika hamma narsa uchun. Bu temir mendan Bonini tortib olyapti. Iyunda. Woody. Imkoniyat bilan darrov keldim. Ko'rinishing boshqacha. Bu ko'rinish poncho deyiladi, Wilkins. Marker bilan bo'yash kerak. To'xta, kim kelyapti? Wow, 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 urushkim yo'q. Necha yillar o'tdi, kovboy. Sen kimsan? Qari o'yinchoqmisan? Nima? U seni qari deb o'ylayapti boshing kalligi uchun. Boniga bo'lajak ming yillikdan yordam kerak. Xayr, o'yinchoqlar. Disney va Pixar taqdim etadi. Bizga yordam kerak. Ajoyib. Vaqt o'zgaradi. U ketyapti, bas. Lekin do'stlar, bu dunyoda bizni vazifamiz bolalarni quvontirish. Oxirigacha qolishadi. Biz Boniga kerakmiz. Oldinga bo'lsay, chetda qol, ortidan boraman. Eplolmayman deb o'ylayapsanmi? Bas, yo'q. Ponchoing zo'r ekan. Ko'rishishlarini sog'indim. Aha, men ham.